Dasturimiz davom etadi. Islom taraqqiyot banki prezidenti Bandar Hojar boshchiligidagi Islom taraqqiyot banki guruhi va Arab muvofiqlashtirish guruhi fondi vakillaridan iborat delegatsiya Islom taraqqiyot banki kunlari konferensiyasi hamda Arab muvofiqlashtirish guruhi davra suhbatida ishtirok etish uchun yurtimizga tashrif buyurdi. Shuningdek, mehmonlar hududlarda bo'lib, sog'liqni saqlash, ta'lim kabi sohalarda sarmoyaviy loyihalarning borishi bilan tanishdi. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Yekota qishlog'i. Islom taraqqiyot banki prezidenti Bandar Asad Hojar boshchiligidagi delegatsiya a'zolarining bugungi ish kuni aynan mana shu manzilga tashrifdan boshlandi. Mehmonga dastlab mazkur hududda namunaviy asosda qurib bitkazilgan uy-joylar hamda kelajakda rejalashtirilayotgan loyihalar haqida so'zlab berildi. 1415 ta uy bilan birgalikda 9 kilometr yo'lga 8 kilometr suv tortish uchun ham demak Islom taraqqiyot banki mana shu massivlarga mablag' ajratdi. Endi 2017-2018 yillarda yana hukumat tomonidan demak 100 million dollarga demak bu mablag' ajratildi IBR bo'yicha. Bu mablag' 6404 ta uy, 144 kilometr suv, 238 kilometr demak bu yo'lga 100 million 15-16 yillik uylarga ajratilgan bo'lsa, mana farqi 1415 ta uyga yetgan bo'lsa, hozirgi 100 million dollar 6404 ta uyga yetyapti. Loyihalashtirish va bunyodkorlik ishlari haqidagi tafsilotdan so'ng mehmon shu mahallada yashovchi fuqarolarning turmush tarzi bilan ham yaqindan tanishdi. We compliment the efforts of the government. Biz O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Shuningdek, yurtingizdagi o'zgarish va bunyodkorlik ishlariga hissa qo'shayotganligimizdan nihoyatda xursandmiz. Bizning qo'shma loyihalarimiz bundan keyin ham davom etaveradi. Shundan so'ng delegatsiya a'zolari Toshkent shahridagi Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy markazida ham bo'lishdi. Bemorlarni davolashda qo'llanilayotgan so'nggi texnologiyalar hamda ilmiy-amaliy markazning bugungi kundagi faoliyati haqida so'zlab berilgan tanishuv jarayonida bir qator taqdimotlar ham o'tkazildi. Bu tanishuv davomida aynan Islom taraqqiyot banki tomonidan O'zbekistonga ajratilgan kredit mablag'lari evaziga hozirgi kunda onkologik bemorlarni davolash sifatini yaxshilashga qaratilgan olingan yangi radiologik jihozlarni o'rnatilishi va ularni ish faoliyati bilan tanishishga muyassar bo'lishdi. Kunning ikkinchi yarmida tanishuv jarayoni Toshkent Islom akademiyasida davom etdi. Talabalar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, akademiyaning yirik kutubxonasi bilan tanishuv va uchrashuvlardan iborat tadbir tashrifning bugungi kunini yakunladi. Ertaga ham davom etadigan anjumanlar tafsiloti dasturlarimiz davomida berib boriladi. Mavjuda Mirzayeva, Ahmad Bayzullayev, O'zbekiston Informator telekanali uchun.